Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Siz sevib tomosha qilayotgan serial va ko'rsatuvlar qaysi? Hech qaysi biri. Ochiq gap, men umuman televizor ko'rishga vaqtim yo'q. O'zimni ko'rsatuvimni ham ko'rmayman, ochiq gap. Kulgustazda ham ko'rsatuvim bor, o'zim ko'rmayman. Chunki vaqtim ziq. Shu, men umuman seriallarga bir ikki endi uyda ko'zim tushib qoldi-yu, faqat muammo boshdan oxirgacha muammo. Hayotimiz unaqa muammo emas-ku, to'g'rimi? Faqat muammo, muammo, muammo. To'g'ri, muammoni olib chiqib berish kerakdir, lekin unga ozgina baribir rang kiritish kerak. O'zbek serialiga ham hamda men nomini aytmayman, bir ikkita seriallarga ko'zim tushdi. Professionallik yo'q. Ochiq gap, serial borasida aytaman. Bu seriallar qaysi bo'lishi mumkin? Nomini ham bilmayman. Qaysi serial edi? Xullas, professionallik juda kam. Ko'rsatuvlarda-chi? Ko'rsatuvlar ko'rmayman. Yengil